Hatto Gitler qo'rqqan o'zbek askari haqida sizlarga aytib bermoqchiman. Biroz vaqtingizni qizg'anmay, yoqtirmani ayamay, videoni oxirigacha ko'rsangiz, qiziq ma'lumotlarni bilib olasiz. Axir bu videoni sizning talabingiz bilan tayyorlayapman. 2 yil oldin Minskka qilgan safarimda o'zim bilan olib ketgan kitobimning qahramoni Topvoldiyev xuddi shu davlatda natsistlarga qarshi kurashganini o'qib qoldim. Shundan keyin u biroz yashagan qishloqqa borishga qaror qildim. Belarusning uzoq Mogilyov viloyatidagi Kuruglay tumanida Farg'onalik Muhammadali Topvoldiyev nomiga ko'cha, Qahramonlar maydonida haykal va muzeyda uning nomiga maxsus burchak ham tashkil qilishgan. Keling men emas, Kuruglaydagi muzey rahbari Viya Gapayeva qahramonimiz Belarus uchun kim ekanligini o'zi gapirib bersin. Bu inson O'zbekiston farzandi Mamadali Topvoldiyev. Undan nemislar juda qo'rqishgan. Uning boshi uchun juda katta pul mukofoti va'da qilingan. Ya'ni 150 ming Reichsmarka, villa va 100 dona sigir. Endi undan qanday qo'rqishganini tasavvur qilavering. Topvoldiyev talaffuzda juda qiynalgani uchun uni Tolik, Kazbek nomlari bilan chaqirishgan. Tolik esa partizanlar uchun qisqagina, qulaygina ism bo'lgan. U dushmanlarga har gal qaqshatqich zarbalar berganda daraxt yoki devorlarga pichoq bilan Kazbek deb yozib ketavergan. Bir kuni qishda Kuruglay markazida Osiyo ko'rinishdagi erkak kishining osilgan tanasi paydo bo'ladi. Uning bo'ynida esa Tolik Kazbek degan yozuv bo'ladi. Nemislar tinch aholiga afsonaviy partizan qo'lga tushgani va u qatl qilinganini ko'rsatmoqchi bo'lishadi. Ammo kutilmaganda 1-2 kundan keyin yana dushman otryadiga qaqshatqich zarba beriladi va u yerda yana Kazbek yozuvi yozib ketilgan edi. Urush tugagandan so'ng u o'z vatani O'zbekistonga qaytib ketadi. Ketgandan keyin ham uning Belarus xalqiga yordami to'xtab qolmaydi. O'sha davrda Taluchina va Kuruglay tumanlari aholisida ekish uchun bug'doy urug'i bo'lmaydi. Shunday sharoitda Topvoldiyev shu 2 tumanga bug'doy urug'lari to'ldirilgan vagonlar eshelonini, ikkinchi onasiga esa uy qurib berish uchun qurilish ashyolarini yuboradi. Mamadali Topvoldiyevni biz ham o'z yurtdoshimiz deb hisoblaymiz. Kazbek yurib ketayotgan poyezdda natsist armiyasi generalni qo'lga olib, uni sovetlarga topshiradi. Tasavvur qilyapsizmi? Generalni dushman qurollari ortilgan poyezdlar eshelonini ham portlatib, hujumni kechiktiradi. Shundan shaxsan Gitlerning o'zi undan xavfsirab, boshi uchun katta mukofot e'lon qilgan. Shunaqa gaplar.